o'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tashabbusi bilan joylarda agrar soha mirishkorlariga katta imkoniyatlar yaratib berilyapti jizzax viloyati misolida mavzuni davom ettiramiz arnasoy tumanidagi bobur mahallasida yashovchi shamigul g'aniyevaning xonadoni mahalladagi eng obod xonadonlardan biri ro'zg'or uchun kerakli mahsulotlar shu yerning o'zidan chiqadi eng muhimi mo'jazgina hovli doim orasida tutiladi bu yerga to'plangan mahalla ahliga aholi tomorqa yerlaridan samarali foydalanishni tashkil etish maqsadida yaratib berilayotgan qo'shimcha imtiyozlar jumladan mahallalarda tashkil etiladigan sovutgichli omborlar va sug'orma dehqonchilik uchun artezian suv ta'minoti masalasida atroflicha ma'lumot berildi aholiga mana bu el yurtimizga namuna bo'lganimdan xursandman endilikda mutaxassislar bergan maslahatlardan foydalanib mana shu tomorqamizda yetishtiradigan yani, qishloq xo'jalik mahsulotlarini gulmi ro'zg'orbop nima mahsulotlar bo'lsa hammasini yetishtirishga yana ham bir shaxs bilan kirishaman ishchi seminarda tomorqachilik madaniyatini yuksaltirish borasida mamlakatimiz miqyosidagi ilg'or tajribalar haqida so'z bordi aslida cho'l sharoitida tomorqadan mana shunday samarali foydalanish bozorlarimizning to'kinligini ham ta'minlab beradi masalan zafarobod tumanidagi birlik mahallasi ahli hududda tadbirkor va ishbilarmonligi bilan ajralib turadi agrar sharoit bu yerda ertak kartoshka yetishtirish uchun juda qulay ishchi sharoitda yig'ilgan mahalladoshlarga dehqonchilikning zamonaviy tamoyillari haqida batafsil tushuntirildi e'tiborli jihati mazkur hududdagi oqars suv hamda elektr energiya ta'minoti muammosiga shu yerning o'zida yechim topildi dala chetlaridan unumli foydalanish mirzacho'l tumanida to'plangan tajribalar mevasiga kelsak dilmurod shod fermer xo'jaligi yigirma besh sotix joyda tashkil etgan ushbu uzumzor dala chetlaridan o'tgan yili unumli foydalanish orqasidan kelgan sof foyda hisobiga barpo bo'lgan fermer xo'jaligimizda yettita oila ishlaydi ashu oilalarga dala chetlari bo'lib berilgan har biriga dala chetidan h unumli foydalanish uchun terak terakning orasiga oshqoboq urug'larini qadadik o'tgan yilgi hosilimiz o'n tonna o'n besh tonna bo'ladigan bo'lsa bu yil bir yigirma besh tonna dala chetidan mahsulot olmoqchimiz ayni bozor iqtisodiyoti sharoitida meva sabzavot yetishtirish yoki asalari baliq quyon parranda qo'y va echki boqib ko'paytirish mahsuldorlikka erishishning texnologik tavsiyalari ko'pchilik uchun kerak bu borada fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashining tashabbusini amalda isbot etadigan tajribali yer egalari talaygina endi mana shu tashabbusni davom ettirish kerak xolos